Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ismoiljon Chorva Trendring ashaddiy obunachilari, Xudo xolasa Farg'ona viloyati Quva tumanida o'zimiz xonadonimizda Toshkent paroda sigirimiz 15 litr suti bor. Xudo xolasa mana ko'salargacha ko'rib, chehralarigacha ko'rib olaverasizlar. 3-bolasi akalar. Qiziqqanlarga 91 662 02 19 ga telefon qilaverasizlar. Bolasi xonajim. Buni Xudo xolasa yeb yemoq ichmoqlari ham tanajonligi, sog'lomligi ham zo'r akalar. Qiziqqanlar aloqaga chiqaveradi akalar. Xudo xolasa hozir yoshlarni ham, tishlarini ham ochib ko'rsatamiz. Hurmatli obunachilar, mana tishlari ko'rib olaverasizlar. Ham boshlandi. Xudo xolasa narxi 33 million so'm kami bor. Kam ko'z kelishiladi. Video aloqaga chiqaverasizlar. To'g'ri apparatini yedirib olasizlar, yaxshilab. Hozir idirib olgandan keyin oldiga baylab qo'yamiz. Mana idirib bolasini oldiga ham baylab ham oldik. Xudo xolasa endi sog'ib ko'rsatamiz. Hurmatli obunachilar, sog'ilish jarayonlari. Mana oldi qator, orqa qatori. Oq bilan sog'amiz. Mana. Hurmatli obunachilar, mana Xudo xolasa sog'ib ham bo'ldik. Yana jicha bor. Hozir tushlarni ko'rsatib qo'yamiz. Yana bor. Aha. O'tirib sog'amiz. 15 litr suti bor akalar. Qaymog'iga e'tibor bering. Hurmatli akalar, molimiz nima deyapti? Kurashga chiqaman deyapti-yu. Xudo mana bu qoldi. Idishlarga ham e'tibor beringlar, u bo'shayotgan ekan. Voy. Ikki paxir sog'dik mana, Xudo xolasa. Telefon aloqaga chiqaverasizlar. Pastdagi nomer o'zimniki Telegram, WhatsApp'im bor. 91 662 02 19 ga aloqaga chiqaverasizlar.